بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitab-ı Tevhid'den bugün ikinci ders. Utken derste Allah sözü وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayetini şerhlengendi. Yani insan cinni yaratılışlı giden gaye Allah Ta'ala'ya ibadet kılışlığı üçün giden yarattım. Şimdi bundan düşünersiz ki Allah Ta'ala insaniyette yaratken de onge haceti buluşluğu üçün yaratmagan. Yani menge ibadet kılışın deyip yarattım degen de aytmadı ki men hacetim var şunga dedi. Allah Teala ayette ne dedi? Ma uridu minhum min rizqin ve la uridu minhum an yut'imun. Allah Teala ayette aytgan o. Biz o da men ulardan nima rizq istemeyman degan. Yoki meni taom bersin ham demeyman degan. Yani Allohning hojati yo'q deganida ibodat qilishlikka yoki boshqaga Allohning hojati yo'q. Yoki zolim kafir, pasık bu seyzem Allah'a zararı yok. İnnemâ bâgiyukum alâ enfusikum degen. Pasık, bâgi bu seyler uzlayınge degen. Ziyan. Peki hadis kudüsü de Allah-u Teala ayet çıkıyor. Ya ibn-i Adem لَوْ أَنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَإِنْسَكُمْ وَجِنَّكُمْ كَانُوا عَلَى أَتْقَى قَلْبُ رَجُلٍ وَاحِدٍ مِنْكُمْ مَا زَادَ ذَلِكَ فِي مُلْكِ شَيْئَ degen. Avvalgi yu ahirgiler, insanu, cinler hammasi bitti bulup en takvadar adam singeri takvadar bu seyem Allah mülkiye zerreçin ense ziyade kımaydı. Ve aynen ziddi hem. Lev anna avvalekum ve ahirakum ve insekum ve cinnekum kanu ala afcari kalbi racilin vahidin minkum ma nakasa zelike min mülki şey'e diyen. Hemme insanu cin avvalgi yu ahirgiler tudeleşip en büzük adam singeri büzük bu seyem barbir Allah mülkiye zerreçin zarar kımaydı. Fakat Allah menge ibadet kılıyla dengenden maksat o şey insanlarda uzunu, akıbetini bilgileş için. Allah da adalet için takaza kıladı. Uzun bilgiyen çok hüküm kıvırmaydı. Ama bilen hüküm kıladı. Şu bilip şu bilen hüküm kıladı. Şundan ibadetini maregen düşündürdü bana. Yani şu mavzuda tuhta gendik. Kale aydan ve emma ma huliku lehu min muhabbetillahi ta'ala ve rida fahuve iradetuhu diniye. Yani demek insanlar yaratilgan narsalari, ya'ni Allohni yaxshi ko'rgan, yaxshi ko'rishliklari, rozi bo'lishliklari bu Alloh ulardan diniy iroda qilgan narsalar. Allohni yaxshi ko'rish, Allohning rizosini topish uchun yaratilgan insonlar. Mana bu Alloh insonlardan diniy iroda qilgan narsasi. Dinda insonlardan iroda qilgan narsasi. Endi mana shunda tafsilot kerak, shuning uchun mana birinchi raqam ostiga qarasanglar shuni o'qiymiz. Bir şey imminet tafsil ve izah. Mana şunları sen çüntür yaptı. Yani Allah'ın iradesi ikiye bulunadı. İnnel amra vel qaza'a ve nahvihima minhu ma huve şer'iyyun diniyyun ve minhu ma huve kevniyyun kaderiyyun. Ayet yaptı ki Allah'ın amri, Allah'ın kazayı kaderi, çünkü okşagen narsalar. Bunu şer'i, dini, irade, kazayı kaderleri var. Kavni qadari bo'lgan qazoi qadarlari bor. Ya'ni shar'iy, diniy bo'lgan amrlari bor. Kavni qadari bo'lgan amrlari bor. Bularni hozir tushuntiradi. Kavni qadari degani, ya'ni qazoi qadar degani. Qazoi qadarda Alloh qilgan amri albatta u bo'lishi kerak. U bo'lmasdan iloji yo'q. Alloh qazoi qadarda bir narsani amr qilsa nima, u bo'lmasdan iloji yo'q. Va xuddi shunday qazoi qadar ham Alloh irodasi ham hammasi qadari albatta ro'yobga chiqishligi kerak va albatta Alloh istagandek voqea bo'lishligi kerak. Bu mavzuga nega kiryapmiz biz tavhid kitobida? Bu kerak bu. Nega desa, hozir bir insonlarga mana mushriklardan qolgan da'voda bu aslida. Iymon keltirdik desa, yo iymon keltirdi desa yoki yaxshilik qilgan, yomonlik qilma desa, Alloh shuni xohlabdi-da deydi. Nima qilay deydi-ku? Sizga shunaqa qilib yoqingizdan tutadi. Shunaqa men posqligimni kim iroda qilgan deydi. Agar o'zing iroda qilgansan desangiz, mutlaqligicha. Bu qadariylik bo'ladi. Qadariylik bo'ladi. Yo'q, mutlaqo o'zing iroda qilmagansan, hammasini Alloh iroda qilgan desangiz, bu jabariylik bo'ladi. Endi shunga nimadir deb javob berish kerak siz. Ha, o'zing iroda qilgansan ham deb bo'lmaydi, hammasini Alloh iroda qilgan deb ham bo'lmaydi. Ana shunga ahli sunna val jamoa nima deb javob beriladi? Allohning irodasini ikkiga ajratib javob beradi. Shar'iy iroda bor. Shar'iy iroda degani shariatda Alloh sendan buni iroda qilmagan deysiz. Buni posiq bo'lib yurishingni, zolim bo'lib yurishingni, kofir bo'lib yurishingni iroda qilmagan. Ha, qadardachi desa qadarda iroda qilgan. Qaydan oldinglar ikkita buxlo gapdi deb. Buni ikkiga ajratishdi desa, mana hozir oyatlardan olamiz.
Mesela Allah Teala ayeti yaptı bana. İnnemâ emruhu, Allah'ın emri, eğer bir işini istese, onge bul deyişliği bilen bula, tamam diyordu. Demek, Allah'ın emri digende şu emri, kanaka emri, kevni, yani kaderi emri mi, yoki şer'i emri mi? Bul deyişi bilen bugün emri, kanaka emri? Kaderi emri, şer'i emez, şer'i emezliği demek, namaz okudup emri kıldı mı? Lekin adamlar namaz oku yaptı mı? Yok, şundan bile yapsın ki şer'i emirde insanlar imtihan tarzında amir kılınadı. Şer'i emirde. Bunu kimdir kıladı, kimdir kımaydı. Lekin kaderen eğer Allah bir işe buyursa tamam bu, bu mesele mümkünmez bu. Tamam bu buladı. Çünkü Allah Teala ayette etti ki وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ اَجْمَعِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا diyen. Eğer Rabbiniz haklese bütün yeryüzündeki hemme insanlar bir lahzede Müslüman buladı. Karin ayet. Hemen Müslüman bulardı ve hemen bugün deyem kanaka cemiyat degen bir lahzede degen. Uyla kuruyor degen neresi degen fırsat kalmazdı. Şimdi Allah haklısı degen de bana bu haklısı kanaka haklısı. Kaderi haklısı. Yani eğer Allah kaderden haklısı hemen bulardı. Kavni ki kaderi çok. Lekin şeriyette hemen müminliğin haklıydı mı? Haklıydı. Çünkü Kur'an çürürken, çünkü peygamber cünnetken. Demek yani şu iki neresi acilatı olsa iki de bidatçı tayfelerge rad çıkardı şundan yani. Yani Allah istese demek bir nesan tamamen buluş kerek digende nümane o kaderi istese yani. O düşünge okşaş. Wallahu galibun ala emri. Allah uz emrige galibdur. Kanaka emrige. Şari emrige mi yok ki kaderi emrige. Kaderi emrige. Şari emrige mesela galib çikolay digenler çıkı yaptı ki. Şari emrige mesela okuymansız okutma yaptı. Hicret kılmansız hicret kılma yaptı. Cevap kılmansız kıldırma yaptı. Galip çıkayaptı uz içindi o yani. Şer'i emirde şunun için Allah'ta emirden üstün kilemen degen adam uz içi çıkışı mümkün. Lekin kaderi emirde çıkmaydı. Yani Allah'ın emri elbette vakı buladı. Muhakkak şüphesiz bu. Ama Allah'ın sözüne kadar indi. Amara alla ta'budu illa iyyah de yaptı bana. Allah uzu gegene ibadet kılıçlarına buyruk kıldı. Şimdi bu buyruğu da hemme ada kıldı mı? Yok, kança müşrik bana? Belki Allah Teala aksar insanlarda müşrik dedi yo. وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَسْتَ مِمُؤْمِنِينَ degen. Siz haris bu seyzem aksar adamlar mümmez. Demek Allah'ta emirge hilap buldu mu bu? Allah'ta emirge hilap. Kanaka emirge hilap buldu. Kaderi mi, şer'i mi? Şer'i emirge hilap çıkıştı bana. Bu şer'i emir, dini emir buldu. Onda bazıları muhalif çıkışı mümkün. Çünkü bir kavimler top yapıyoruz, Allah kişi kilitir yurttu bana. Allah burar, delil düşürmeyen derselerde şeyh kılıyordu. Bana demek bildik ki emir iki gecelerdi. Kaderi emir borakken, şer'i emir borakken. Şimdi soru doğrusu, nege Allah Teala, eğer şu kaderi istese bularken, hemen mumun bularken, nege istemeydi hemen mumun buluşunu? Ayet koydum ayette, halası bir lahzada hemen mumun bulardı dedi. Nege istemeydi hemen mumun buluşluğunu? Bu soruya, cevapta Allah da uzayt koygen la yus'alu amma yef'al ve hum yus'alun. Allah kıygen işi hakkı da soralmaydı. Yani kim Allah gelip sorak kıladı? Hiç kim Allah gelip sorak kılamıyor. Ve hum yus'alun. Bende o soral neydi yani? Hesap kitap kıl neydi yani? İkinciden Allah da biz ona kılıp soralmaydı dedi yani bilen hani bu hazır zalim patçakları gibi okşatmayız yani istibdat kılıp hadiden aşıp soramayar idi yo. Uzun bilemedim akılış dedi yani hani zalim ona. Ona kademeyemiz Allah talanı gider. Hikmet var diyemiz. Yani Allah diye iman kilitleyen adam, Allah da Allah diye tan ağan adam, Allah'ın kitabını hem tan alış gereği mi? Allah'ın kitabı gereği, Allah Teala kitabı da etkiliyordu ki, اِنَّ اللّٰهَ لَا يَظْلِمُ مِثْقَالَ ذَرَّ diyen. Allah Teala zerre mithqal için zulüm kılmaydı. Demek bütün yeryüzündeki insanlar da mumun bu işini haklamayarken bu ise, onun hikmeti şunu takız okuyan için haklamayarken. Ve bu hiç kendi aslında acizliyemmesi yani. Hop, yana endi savol tug'ilsa birdan. Nega unda o'sha yomon narsani, yomonligini Alloh xohlaydi, mana? Yomonligini ham shar'an xohlamaydi, lekin kavnan Alloh xohishi bilan bo'ladimi? Qadaran Alloh xohishi bilan bo'ladi. Nega shuni xohishni xohlab Alloh bo'lishini xohlaydi? Aslida Rasululloh hadisda aytganlarki, "Va sharru laysa ilayk" deganlar. Yomonlikka hech qachon Allohga nisbat berilmaydi. Demek shundan tushunamizki, Alloh subhanahu va taolo istagan yomonliklar ham oqibati e'tibordan yaxshilik bo'ladi. Masalan, shayton. Shaytonni qarang. Shayton yomonlikmi? Alloh yaratdimi? Shayton bo'lishni istadimi? Ana shu shaytonning ham oqibati yaxshilik.
Unga nisbatan emas. Düşmanlarga nisbatan, mu'minlarga nisbatan. Shayton bo'lishiga yaxshilik. Nega? Chunki jannatga toza odamlargina kiradi. Jannat mana dunyoda mana ko'ryapsiz buni qarang. Dunyoga odam zoti kelgandan keyin hammasi keldimi? Alloh taolo oyatda aytgandek, kullan numiddu haula va haula min ato'i robbik degan. Robbingiz bergandan hammasiga madad beraveramiz. Bunga ham, bunga ham. Mu'minga ham, kofirga ham. Mana shu mu'min ham, kofir ham, posiq ham, fojir ham hammasi aralashib yashayotganligi uchun mana dunyoning ahvolini ko'ring. Bugun kunda. Shunaqa bo'lib ketdimi dunyo mana? Hammasi bo'lsa bitta odamdan tarqalganmish odamlar, bitta odamdan tarqalgan. Bitta odamdan tarqalib shuncha mana buzg'unchilik fasod bo'lib ketdi. Agar jannatga bunaqangi buzg'unchi odamlar kirganda o'sha yerda ham xarob qilardi. Shuning uchun Alloh taolo shaytonni yaratganligi rahmat aslida. Kimga nisbatan? Mu'minlarga nisbatan. Mana shunaqangi odamlardan tozalanadi. O'shanaqangi odamlar toza bo'ladi. O'shanaqangi odamlar ketadigan joyga ketadi, jahannamga. Toza odamlarga qayerga? Jannatga kiradi. Demak, Alloh taolo shar'iy amr qilganda ba'zisi bo'lib, ba'zisi bo'lmasligining hikmati shunda. Odamlar toza bo'ladi. O'zi Alloh taolo oyatda aytib qo'ygan: "Valyumahhisallohu allazina amanu va yamhaqal kafirin" degan. Alloh iymon keltirganlarni tozalab, kofirlarni yakson qilish uchun amr jo'natadi. Iymon keltirganlar tozalanadi. Hamma kirib olganda iymon keltirganman deb. Hamma safga kirib olgan, elakdan tozalanib o'tadi bular. Buni bir. Ana shunda keyin kofirlar esa yakson bo'ladi. Demak, ana amr ikki xil bo'ladi shunaqa. Xuddi shuningdek Allohning qazo-i qadari ham deyapti. Hukmi deganida Allohning qazo-i qadari degani hukmi degani. Va qadayna ilayhi zalikal amra anna dabira haula maqdu'un musbihin. Alloh taolo aytadiki, Lut alayhissalomga hukm qildi-yu, mana bularning orqasi qirqilgan yoki Musa alayhissalomga. Mana bularning orqasi qirqilgan tongda dedi. Ya'ni halok bo'ladi bular hammasi dedi. Tong vaqtida. Firavn ham shunaqa bo'lib halok bo'ldi. Haligi Lut qavmi ham xuddi shunaqa bo'lib, inna mau'idahum subh dedi-yu. Ularning mau'idi subh, o'sha yerda halok bo'ladi. Alloh taolo mana bu amriga qarang, qazoina ilay degan, hukm qildik deganida hukmni chiqardi Alloh taolo. Endi tamom bomdodda ular halok bo'lish kerakmi? Aniq, tamom bomdodda halok bo'lish. Chunki bu hukm qanaqa hukm? Qadariy hukm. Endi anihkum baynahum bima anzalalloh dedi mana. Odamlar o'rtasida Alloh nozil qilgan hukm qiling dedi. Bu hukm bo'lyaptimi hammaning ichida hozir? Yo'q, bo'lmayapti. Demak, bu hukm qanaqa hukm? Shar'iy hukm. Shar'iy hukmda Alloh insonga ixtiyor berib qo'yganda, lekin qadariy hukmda tav'an va kurhan. Hamma unga bo'ysunadi. Demak, albatta bu bo'ladi. Bani Isroilga ham xuddi shunaqa dedi. Va qazoina ila bani Isroila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn. Biz kitobda bani Isroilga bitib qo'ydik hukmni. Yer yuzida sizlar 2 marta buzg'unchilik qilasizlar, 2 marta ko'tarilasizlar deb. Ya'ni haqiqatda Alloh bani Isroilni qadariga bitib qo'ygan, 2 marta ko'tariladi ular, 2 marta ko'tarilganda buzg'unchilik qiladi. Bir ko'tarilishi o'sha zamonda bo'lgan. U Musa alayhissalom zamonidan keyingi zamonlarda ular butun yer yuzida sayyid boshqaruvchilar bo'lgan. Endi o'shanda ko'tarilib buzg'unchilikni qildi. Alloh ularga bir jazosini tatqizdi-da hammasi xarob bo'lib yo'qolib ketdi mana. Rasul sollallohu alayhi vasallam zamoniga kelib ular qirg'in barot bo'lib yo'qolib ketdi hammasi. Endi keyin yana ko'tarildi hozir mana ular. Yaqin-yaqingacha ham xor bo'lib yurdi o'zi. Lenin qirdi-ku bularni hammasini, Gitlerlar haligilar qirdi hammasini. Ular yaqin-yaqinda ko'tarildi. Ikkinchi ko'tarilishi mana shu. Ikkinchi ko'tarilishdan keyin yana yakson bo'ladi bu Imom Mahdi Iso alayhissalom tushgan zamonda. Shu bilan keyin qaytib bo'lmaydi Yahud degan narsa. Shu bilan qaytib Yahud degan narsa bo'lmaydi. Alloh taolo 2 marta imkoniyat bergan ularga. Ana bu qachon hukm qanaqa hukm ekan demak? Qadarda ana shu Alloh hukm qilib qo'ygan ularga. Ha, falabudda an yaqa. Albatta bu ish bo'ladi. Alloh shuni qazoy qadar qilib ro'yobga chiqargan. Ammo Allohning so'zi: "Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu bil validayni ihsana." Robbingiz hukm qo'ydi, o'zigagina ibodat qilishlaringni, ota-onaga yaxshilik qilishlaringni deyapti. Bu ham hukm, bu ham hukm edi, to'g'rimi? Farq nimada? Hamma endi mu'min bo'lyaptimi? Yo'q. Hamma ota-onasiga yaxshilik qilyaptimi? Yo'q. Bu hukm demak qanaqa hukm ekan? Shar'iy hukm ekan, ya'ni. Siz qayerdan bilasiz ajratmaydi Qur'on sunnatda kelgan ikkita joyda hukm degan gap kelsa, qaysi biriga tushishligini desa, voqelikka qarab bilasiz. Ya'ni odamlar hammasi qilayotgan shariatda buyruq bo'lgan narsalar bo'lsa, u nima deyiladi? Qilayotgan, qilmayotgani ham bor, shar'iy deyiladi. Endi qadariy bo'layotgan bo'lsa, hamma shunga to'an va kurhan bo'ysunayotgan narsalar ular qadariy deyiladi. Masalan, Alloh taolo butun insoniyatni qadariga bitib qo'yganki, inson zoti borki o'ladi.
Şu hukumdan çıkıp gidiyorken adamlar böyle yaptı mı? Yok. Tamam. Uladı deyken hüküm geldi mi ne uladı? Uladı. O teknolojiye fayda vermedi, tababatan fayda vermedi. Hiç neyse fayda vermedi. Müzlat koyacağım fayda vermedi. Uladı. Hem de neyse hani şu kaza hükümü deyken. Yani. فَقَضَاءٌ شَرْعِيٌ دِينِيٌ Ana bu şer'i dini hüküm buladı. İnsanlardan çünkü kurası ki bazı Allah ki şirk iltir yurttu. Bu hılaf kıl yaptı da yukarıdaki hüküm gibi. Bazı otanası ki akbul yurttu. وَلَعَلَّ الْمُسَنِّفْ اَشَارَ اِلَى اَنَّ الْاِرَادَةَ كَذَلِكَ Muallif şunda işaret eden irade hem şuna iki gibi bulunadı. Yani Allah'ın şer'i iradesi var yani ne? Kaderi iradesi var. Şer'i dini iradesi var. Kavni kaderi iradesi var. Kavni kaderi iradesi elbette buladı. Yani Allah Teala etken fa'alun lima yurid diyem. İstedim kıladı diyebdi. Fa'al lima yurid. Kanaka nesan istedim kıladı? Kaderden yani. Kader bilen ben nesan istedim kıladı. Hatta ki Nuh Aleyhisselam sözdeki yemene. وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُصْحِي اِنْ اَرَدْتُ اَنْ اَنْصَحَ لَكُمْ اِنْ كَانَ اللّٰهُ يُرِيدُ اَنْ يُغْوِيَكُمْ Nuh Aleyhisselam kavmini davet kılıyken de Mening nasihatim sizlarga nasihat qilishni istasam ham baribir foyda bermaydi degan. Agar Alloh sizlarni adashtirishni istab turgan bo'lsa. Ya'ni shuning uchun da'vat qilayotgan odam shuni tushunib olish kerak edi. Ana shunda haligi jig'ibironi chiqmaydi. Ha, olsa oldi, olmasa Alloh istamadi uni hidoyat qilinishini. Alloh uni adashtirishni istadi, ketaverasiz. Ba'zilar shunaqa hozir da'vat qilmoqchi bo'lsa yoki gapirmoqchi bo'lsa, odamlar shuni gapini olishni istaydi. U sizning ishingiz emas u. Gapingizni o'tkazib qo'y shunga ya'ni. Shunaqa da ya'ni hammani o'ziga birlashtirishni istaydi masalan. Alloh taolo mana hatto payg'ambarlar da'vatda aytayaptiki, payg'ambar nima deydi da'vat qilib, men nasihat qilaman, lekin nasihatim sizlarga foyda bermaydi, bilaman degan. Bilaman nasihat qilib. Bu narsa endi o'z navbatda inson nasihatdan to'smaydi ham. Haliga borib olib befoyda bularga deydi-yu. Unaqa gap ketmaydi. Befoyda bularga degan gap. Hani bilib o'tiribdi, foyda bermaydi, baribir bilaman deyapti. Lekin baribir Alloh sizlarni adashtirishni istagan bo'lsa foyda bermaydi. Siz bilmaysiz ki ularni adashtirish istaganmi yoki hidoyat qilish istaganmi. Shuning uchun da'vat baribir to'xtamaydi. Mana bu yerdagi iroda qanaqa iroda? Kavniy iroda-da, Alloh sizlarni adashtirdi. Chunki Alloh shariatda inson adashtirishni istamaydi-yu. Alloh taolo vala yardoli ibadihil kufr degan. Bandalariga kofirlikka Alloh rozi bo'lmaydi. Demak, mana bu nima? Shar'iy iroda emas, qadariy iroda deyiladi. Bu muhim narsa. Shuni tushunmasangiz, sizga bir din dushmani kelib, Qur'ondan hozir senga ziddiyat topib beraman desa, og'izni ochib o'tiraverasiz. Ham bitta oyatda aytdi mana, Alloh sizlarni adashtiradi deyapti deydi. Ha bitta oyatda aytgan, Alloh kufrni istamaydi degan. Ha shuni tushunmasangiz, nima qilishni bilmay qarab qolasiz. Keyin haligi chapakni cholib mana jim qildim deb ketadi. Ha shuning uchun mana bu narsalarni tushunish kerak. Xususan bir talib ilm bo'lgan odam, xususan bir munozara qilaman degan odam. Biroq bilan bir talashaman yoki birovga bir dinimni tushuntiraman degan odam bu narsalarni tushunishi kerak ekan. Ammal irodati shar'iyya ad-diniyya, dini iroda bo'lsa masalan, Alloh bandalaridan namoz o'qishni istaydi. Alloh bandalaridan namoz o'qishni istaydi. Xuddi shunday yuridulloh bikumul yusra degan masalan. To'g'rimi? Alloh sizlarga yengillikni istaydi degan. Shariatdami, qadardami? O'ylab bunga javob berish kerak. Shariatda yengillik istaydimi, qadarda istaydimi yengillikni? Shariatda istaydi. Qadarda chunki og'irliklar kelyapti-ku mana. To'g'rimi? Qadarda Alloh mu'minga og'irlikni istaveradi, uni tozalash uchun boshqa qilish. Lekin shariatda nimani istaydi insonga? Hukmlarni yengil qilishni istaydi, ya'ni. Namoz o'qishni istaydi mana, roza tutishni istaydi banda va haj qilishni istaydi va shunga buyuradi ham. Lekin odamlar bunda har xil bo'ladi. Alloh taolo men tayammumni farz qilganda aytadi. Ma yuridullohu liyaj'ala alaykum min haraj. Alloh sizlarga haraj qilishni istamaydi deydi. Ya'ni shariatdami, qadardami bunda ham? Shariatda. Qadarda bo'layapti-ku harajlar, ya'ni qiyinchiliklar. Qadarda bo'layapti. Valakin yuridu liyutohirakum, sizlar tozalashni istaydi deydi. Bu ham shariatda. Shar'an tozalashni istaydi bizani. Chunki qadaran istasa hamma tozalanib ketish kerak edi dedi-ku. Qadaran istasa hamma tozalanib ketish kerak edi. Faminan nasi man la yuridu an yatatahhara. Ba'zi odamlar borki, masalan, toza bo'lishni istamayapti, tahorat bilan ham toza bo'lmayapti, tayammum bilan ham toza bo'lmayapti, ya'ni qilmayapti. Mana bu, demak, iroda shar'iy ekanda bu. Dini shar'iy iroda ekan. Allati mafaduha, buni foydasi shundaki, Alloh bir shaxsdan bir narsani qilishni istaydi, unga shuni buyuradi. Lekin shaxslar endi har xil bo'ladi deb. Kimdir qiladi, kimdir qilmaydi. Allohu alam. Fala alla hada murodul musannib. Muallifning irodasi shunaqa, ya'ni yuqorida Allohni yaxshi ko'rish, Allohning roziligini istash Allohning dindagi irodasi dedi-yu.
Bu dinni iroda qilish uchun istaniladi, ya'ni hammaga nasib qilavermaydi bu narsa demoqchi. Qadardan hamma ham Allohning iroda qilib qolmaydi, hamma ham qadardan rozi bo'lib qolmaydi. Bu Allohning mana bu so'zida iroda qilingan va ma xalaqatul jinna val insa illa liya'budun degan mana. Inson va jinni mengagina ibodat qilish uchun yaratdim dedi. Hop, qavluhu endi yana muallif aytdilar. Ve kavlullahi ta'ala ve lekad ba'athna fi kulli ummetin rasulen an i'budullaha ve jitenibu tağut. Hemen ümmette peygamber cönetkenimiz Allah'a yine ibadet kılıyor, tağuttan çitlenilerdi. Bana bu Resulullah sözlerinin tasdığı el-enbiya evladu allat ebâuhum vahid ve ummahatuhum şatta diyenler. Enbiyalar evladu allat diyeni ota bir ona başka akökeler. Otalari bitta, onalari boshqa-boshqa. Bu nasab jihatdan aytilayotgan yo'q bu gap. Din jihatdan aytilyapti. Otalari bitta degani aqidalari bitta degani. Onalari boshqa-boshqa degani shariatlari boshqa-boshqa. Likullin ja'alna minkum shir'atan va minhaja degan. Har birlaringa alohida shariat minhoj bor. U nima? Hukmlar, shariatlar. Lekin aqida nima? Aqida azaldan bitta. Shuning uchun mana hamma ummatga payg'ambar jo'natganda bir xil gap kelgan mana. Ani Abdulloh vajdani bu tog'ut. Hozir bu yerda buni mujmal qilib aytayotgan bo'lsa, umumiy qilib, boshqa oyatlarda batafsil aytib kelgan. Nuhni ham jo'natdik shunaqa deb, Ibrohimni ham jo'natdik shunaqa deb, Musoni ham jo'natdik shunaqa deb, Isoni ham jo'natdik shunaqa deb, hammasini sanab kelgan. Hammasi bir xil gapni gapirgan. Demak, aqida bitta. Aqida mansuh ham bo'lmaydi shuning uchun. Aqida azaldan bitta, chunki bu e'tiqod, ya'ni. Endi har bir ummatga payg'ambar jo'natdik degan ummat har xil keladi. Arab tilida ummat kalimasi har xil istilohlarda keladi. Ummat deganda hozir bu yerda bir millat deyishingiz ham mumkin va ummat deganda shaxslar deyishingiz ham mumkin. Masalan, Alloh taolo Ibrohim alayhissalom haqida nima dedi? Inna Ibrohima kana ummatan qonitan. Ibrohim alayhissalomni o'zini bitta ummat dedi-yu mana. Demak, kerak bo'lsa, agar bitta joyda tasavvur qiling, Amazonkadagi joyda, o'sha yerda ham Alloh unga jo'natgan bittasini. O'sha yerda ham Alloh taolo unga bittasini jo'natgan, bitta odam bo'lsa ham. Endi nodir suratda qolib ketgan bo'lsa, uni ishi qiyomatga qoladi dedi-yu. Uznoq onaq odam bo'lishi aslida qiyin. Bitta o'zi yashab bir joyda yashayotgan odam. Shunaqa bo'lsa ham uni ishi qiyomatga qoladi. Hop, demak ummat so'zi har xil keladi. Ummat so'zi vaqt ma'nosida ham keladi. Ummat so'zi. Va dakora ba'da ummatin. Nima degani? Ba'da zaman degani, ba'da vaqt. Vaqt ma'nosida ham keladi, ya'ni. Har bir ummatga, ya'ni har bir millatga, hozir bu yerda shu ma'noda, har bir millatga rasul jo'natganmiz, Allohgagina ibodat qilinglar, tog'utdan chetlaninglar deb. Shuning uchun aytdik-ku, mana tog'utdan chetlanmasdan ibodat ibodat sanalmaydi. Ani Abdullohmi tugadimi shu yerda? Hozir odamlar shu yog'ini unutib qo'yganda davomini. Ani Abdulloh deydi, mana sufilar ham Ani Abdulloh ibodat qilib yuribdi. Aytdik-ku, ana sakrab-sakrab zikr qilib yuribdi. Ani Abdulloh, lekin vajdani bu tog'ut bormi o'sha mana Checheniston yoki boshqalarida, boshqalarida? Odamlar shularni hozir xursand bo'ladi, musulmon deydi, do'ppisini qara, soqolini qara, bir qarish qilib soqoli deydi. Shunaqa bo'pti deydi. Ha, zikr qilyapti, namoz o'qiyapti. Bo'ldi, endi nima kerak deydi. Ha, vajdani bu tog'utchi. Yuridagi eng katta tog'ut bilan hozir aka-uka bo'lgan o'sha. Yoki boshqa hukmlar ham hammas. Ha, shuning uchun bu narsada hozir aqidani yarimini yo'q qilib yuborgan degan ular. Chunki aqida shu ikki qismdan iborat. Ibodat va nima? Chetlanish. Buni yana aslida la ilaha illalloh deyiladi. Buni nima deyiladi? La ilaha illalloh deyiladi. La ilaha illalloh nima? La ilaha nima degani? Ijtani bu tog'ut deganida. Illalloh nima degani? Ubudulloh degani. La ilaha birinchi tahliya deyiladi. Tozalash. Illalloh nima deyiladi? Tahliya deyiladi. Zinatlash. Shuning uchun ham at-tahliya qobla at-tahliya deyiladi. Ya'ni bir narsaga ana devorni oqlashdan oldin nima qilasiz? Qirib-qirib tozalab tushirasiz ustiga axlatlarni. Shuning uchun ham iymon kirishdan oldin aniga kufru bi tog'ut bo'lmasdan turib iymonga kirmaydi inson. Birinchi nima qilish kerak? Tozalanish kerak. Tahliya deyiladi buni. Halodan olinganda tozalanish kerak. Xoli qilish kerak. Keyin nima qilinadi ustiga? Tahliya, ziynat beriladi. Bu ziynat nima deyiladi? Tavhid. O'shandagina tavhid yopishadi odamga. Ana shu bo'lmasa la ilaha illalloh deb yuraveradi, lekin yopishmaydi u. Mana sho'rlab ketgan devorga yopishmaydi-yu tozalamaguncha. Ana shunaqangi yopishmaydi unga la ilaha illalloh deyaveradi, yopishmaydi. To'kilib ketaveradi. Amallar habat bo'lib ketaveradi, chunki ichidan bu tog'ut yo'q unda. Shuning uchun ham Alloh taolo birinchi oyatda faman yakfur bitog'uti keyin nima va yu'min billah degan. Hozir odamlar faqat ikkinchisini aytadida. Yu'min billah. Faman yakfur bitog'utchi. Yo'q, hozirgi kunda xo'p tog'ut desa faqat ular Abu Lahab tushunadi. O'shagina yoki Firavn. Ular agar faqat Abu Lahab bilan Firavn tog'ut bo'lsa,
O'shalarni Qur'onda zikr qilish bizga bu Qur'on erdek kitob bo'lib qolish kerak edi. Ya'ni bu Qur'onda nega Fir'avnni zikr qilingan? Nega Abu Lahab zikr qilingan? Qiyomatgacha Fir'avnlar, qiyomatgacha Abu Lahablar bo'ladi. Qiyomatgacha o'sha Abu Lahabni ziddidagidek insonlar va Fir'avnni ziddidagidek insonlar bo'ladi. Ana shu uchun kelgan Qur'on bizga ertak kitob emas, faqat shu o'tmishni hikoya qilib beradigan. Ana shu tog'utlarda, ya'ni hozir kim desangiz yo'qda hozir odamlarda. Mana so'plarda tog'ut yo'q hozir. Tog'ut yo'q. Kim tog'ut? Rus boshlig'imi, Amerikan boshlig'imi desangiz, yo'q bilmayman, uni ham qalbini Alloh biladi deydi. Uni ham qalbini Alloh biladi. Tog'ut yo'q ular. Tog'ut faqat o'sha Abu Lahab. Ha, unda biz qanday iymon keltirishimiz kerak? O'lib ketgan tog'utga kofir bo'libmi? Unda ma'nosi qolmaydi tog'utga kofir bo'lishdi. Tog'utga kofir bo'lishdi ma'nosi nima? Insonlarda saf ajralishi. O'zi ajralib bo'lgan unga kofir bo'lik, kofir bo'lmaylik ajralib bo'lgan u Abu Lahab bilan Firavnlar. Demak, hozir bu yerda har bir insonning hamma zamonida o'zi tog'uti bo'ladi. Tog'ut nima endi? Tog'ut bir yerda hozir nimaligini aytadim, yo'qmi? Tog'ut uni qoyim rahimlar ta'rif berganlardek, kullu ma tajavaza al-abdu bihi haddahu. Banda nimaniki haddidan oshirib olsa, o'sha unga nisbatan tog'ut deyiladi. Banda nimani bo'lsa ham haddidan oshirib olsa, ya'ni Allohning amrini qo'yib o'shani amriga itoat qilsa, Allohni qo'yib o'shani yaxshi ko'rsa, o'sha yo'lida yaxshi ko'rishsa, o'sha yo'lida yomon ko'rishsa, o'shangagina bo'ysunsa, o'shandan boshqasini hech o'rinligi hisoblamasa, o'sha tog'ut deyiladi. Min ma'budin aw matbu'in aw muta'in deyilgan. Uch xil bo'ladi bular. Ma'budlar bo'ladi. Ana Makka mushriklar yoki boshqalarda hali olihalari bor edi-yu, Makka atrofiga tirib tashigan. Ular ma'budlar edi. Ma'budlari nimalar edi o'shalar? Tog'utlar deyilardi. Bu mana tushunarli, tog'utlar deyiladi. Odamlar hozir tog'ut desa ham faqat shuni tushunadi. Ya'ni nimani tushunadi tog'ut desa? Haykalda faqat. Haykalga sig'inadi, shuni tushuniladi. Ibn Qayyim rahimahulloh nima degan aslida? Min ma'bud, to'g'ri. Birinchisi nima? Ma'budlar. O'shalar tog'ut deyiladi. Ikkinchisi nima? Av matbu'in degan. Matbu nima degani? Ergashadigan imomimiz degani. Ha, demak siz imomimizni ham tog'ut qilib olishingiz mumkin. Ha, ustozini tog'ut qilib yuboryapti-ku hozir. O'sha ustoz yo'liga alvalo qiladi, ustoz uchun nima qiladi? Baro qiladi. Ozroq til tegib qo'ysangiz, tamom qiyomatni qoyim qilib yuboradi. Mana shunaqa qilib yuboryapti-da. Ana shunaqa qilib bular hozir nima? Muto degani. Ya'ni matbu degani. Matbu degani. O'sha yoki domlasimi yoki mazhab boshini o'zi tog'ut qilib olishadi. Mazhab boshi nima deyiladi? Matbu deyiladi-ku ham. Egashaydigan odamni nima qilib oladi? Tog'ut qilib oladi. Ya'ni o'sha yo'lda yaxshi ko'rishishadi, o'sha yo'lida yomon ko'rishishadi. Kim o'sha safdan bo'lsa yaxshi ko'radi, kim o'sha safdan bo'lmasa yomon ko'radi. O'shaning gapini ustun ko'radi, Alloh rasulining gapidan ham afzal ko'radi. Ana shu nima deyiladi? Matbu deyiladi. Uchinchisi bor muto deyiladi. Muto degani bu itoat qilinadigan shaxslar. Bular kimlar? Boshliqlar. Hokimlar, amirlar, davlat raislari bo'ladimi, boshqalar bo'ladimi? Bular nima deyiladi? Muto. Itoat qilinadigan odamlar. Ana shularda hammasida haddidan oshirib olsa odam nima deyiladi? O'shalar unga tog'ut qilib olibdi o'ziga deyiladi. O'shalarni hammasini o'ziga tog'ut qilib olgan deyiladi. Endi bular tog'ut qilib olganda, bular tog'ut qilib olgan deyverasiz. Lekin o'shalar tog'ut qilib olgan narsasini tog'ut demaysiz. Tog'ut demaysiz, chunki masalan, nasroniylar Iso alayhissalomni ham o'zlariga nisbatan bir tog'utdek qilib oldimi? Shu Iso alayhissalomni Alloh darajasiga ko'tarib yuborishdi, sig'indi, boshqa qildi, ma'bud qilib oldi-yu. Endi Iso alayhissalom bilan kofir bo'ldimi? Iso alayhissalom tog'ut bo'ldim ya'ni bu bilan. Yo'q. Shuning uchun qachon kim tog'ut deyiladi? Va huwa radin an. Agar kimiki o'shanaqa qilinishiga rozi bo'lib turgan bo'lsa. Qo'yib beradi-yu uni. O'shanaqa qil uni ko'tar-ko'tar qilishlariga. Ana shunaqa odam shuni bilib tursa, o'zi tog'ut bo'lib qoladi. Ana shunaqa qil uni ko'tar-ko'tar qilishlariga qo'yib bersa nima bo'ladi? Tog'ut bo'lib qoladi. Uni haddidan oshirishlariga qo'yib bersa. Shuning uchun Rasululloh hatto kimni oldini olganlar. Odamlar kelib olib Rasululloh taologa anta sayyiduna va ibn sayyidina, anta khayruna va ibn khayruna deyishganda ayyuhannas qulu bi qawlikum deganlar. Voy odamlar oddiy gapiringlar degan. La yastajriyannakum shayton, shayton sizlarni yetalab ketmasin degan. Ya'ni tog'ut qilib olmanglar men deganda. Shayton sizlarni yetalab ketmasin. Innama ana abdun va rasul deganlar. Men oddiy bandaman va nima? Rasulman degan. Shuning uchun qo'lini o'ptirib, oyog'ini o'ptirib qarab o'tiravermaydi-da. Qachon shunga qarab o'tirgan bo'lsa, o'sha odam o'lgandan keyin odamlar uni sig'inib vasilik qilgan bo'lsa, o'sha odam tog'ut bo'ladi. Nega? Chunki rozi bo'lgan u. Hayotligida o'shanaqa qilib qo'yog'ini o'ptirib o'tirishga rozi bo'lgan. Ana bu endi o'lgandan keyin odamlar uni haddidan oshirib yuborsa, o'zi sabab deyiladi. Shuning uchun ham hadislariga inson qabriga tiqilganda, uni orqasidan qolganlari "Shuyangan tog'imi deng, shuyangan bog'imi deng" degan gapni gapirsa, maloyikalar u qabrdagini uradi degan u. "Sen shunaqami deng" deyiladi. Savol, u yig'lasa nega buni uradi? Uni urish kerak emasmi? Ana dod qilgan, dod qilganni.
Nega buni uradi? Chunki bu hayotligida tog'ot bo'lib o'tib ketganda o'shalarga men tuyangan tog'ingman deb o'tib ketgan. O'sha hayotligida bunga ishongan bog'ingman deb o'tib ketgan bo'lgan. Ana shu uchun nima? O'lgandan keyin endi butun yer yerdi yarimi ketdi endi degandek qilib, orqasidan yig'lab chiqtab, ana shuna qilib qolishadi. Ana bular o'zi tog'ot qo'ygan bo'ladi. Har qanday ana shunaqa tog'ot bo'lsa o'shalardan chetlanish kerak bo'ladi. Mashtani bu tog'ot ijtinob nimadan olingan? Jam junubdan olingan. Junub nima degani? Junub mana shunalik junub nima degani? Ya'ni junub nima deyiladi? Junub degani jam. Ya'ni yon boshga mutlaqo siz boshqa joyda, u boshqa joyda deyiladi. Junubni ma'nosini eng yaxshi tushunish uchun mana inson erkak xotin bilan birga bo'lgandan keyin nima qiladi? Bo'ldi, ishingiz bitdi, ishingiz bitdi. Siz boshqa joyda, xotin boshqa joyda. To'g'rimi? Ishingiz bitdi. Ana shu nima degani? Ana shunday tog'otga teskari bo'lishingiz kerak degani. Tog'ot bilan nima? Ishingiz bitgan bo'lish kerak. Mashtani bu tog'ot degani shu. Anta fi jamb va huwa fi jamb degani. Siz mana tomondasiz. Tog'ot nima? Mana tomonda. Ya'ni yana bir pas qarab turadigan gap yo'q. Siz bu tomonda, u bu tomonda bo'lish kerak. Ya budulloh va jtani bu tog'ot degani. Yuxbiru ta'ala annahu ba'sa fi kulli qarnin va ta'ifatin min al-umami rasulan yad'uhum ila ibadatihi wahdahu. Alloh taolo xabar qildiki, hamma ummatga mana rasul jo'natgan, o'sha rasullarni o'zigagina ibodat qilishga chaqirgan. Va boshqa ibodatlardan shaytonlar zinatlagan narsalarga ibodat qilishdan chetlanishga, qaytarishga chaqirgan. Va shaytonlar insonlarni tushirgan Allohdan boshqa ibodatlarga o'shalardan ham chetlanish kerak degan. Faminhum man hadalloh, u ummatlardan kimlardir Alloh hidoyat qildi. Va kimlardir Allohni yolg'izlab ibodat qildi. Vahadahu ta'ala bil ibada. Vahadahu hu Alloh zamir. O'shanga qaytar. Ya'ni Allohni kimlardir ibodat bilan yolg'izladi. Va ato'a rusula, payg'ambarlarga itoat qildi. Va minhum man haqqat alayhi dalala, kimlargadir zalolat haq bo'ldi. Alloh bilan boshqani ibodatda shirik qildi. Va lam yaqbal hudalloh allazi ja'at bihi rusul. Va payg'ambarlar keltirgan Allohning hidoyatini qabul qilmadi. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Va ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun" degan. Mana bu ham bir shunga o'xshagan oyat. Sizdan oldin qanday bir rasul jo'natgan bo'lsak, albatta unga vahiy qilardikki, mendan o'zga iloh yo'q va mengagina sig'ininglar deb Alloh vahiy qilardi. Mendan o'zga iloh yo'q, mengagina sig'ininglar deb Alloh vahiy qilardi. Mana bu tavhid ana shu uchun insonlar yaratilgan mana. Va shungagina chaqirilgan uluhiyat tavhidi deyiladi. Ana shuni tavhidul qasd va talab deyiladi. Ya'ni siz Allohni qasd qilib Alloh uchun bir narsani talab qilish tavhidi degani. Ya'ni sig'inish tavhidi deganida bizda mana shu narsada ham katta nuqson bor odamlarda. Ya'ni masalan haliga aytamiz-ku ko'p. Unaqangi bir mo'jizaviy filmlar ishlab chiqishadi, koinot haqidagi, yer haqidagi, hayvonotlar tadabbur qiladigan, boshqa qashqan shunaqa narsalar ishlab chiqishadi-da, bu bilan ana shularda yaratuvchisi bor degan g'oyani oxiriga qo'yishadi. Bizda odamlar shuni ko'rsatishadi. Endi bizda odamlar shuni ko'radi-da, ha, yaratgan bor mana deb o'tiraveradi. Da'vat shunda to'xtab qoladi. Bu ish kerak, kerak emas emas, ya'ni Allohning o'zi buyurgan, ya'ni tavhid rububiyatga chaqirish uchun Afalayanzuruna ilal ibli kayfa xuliqat, tuyaga qaramaydilarmi, osmonga qaramaydimi, yerga qaramaydimi, toqqa qaramaydimi degan gaplar hammasi shu, lekin shu yerda to'xtab qolmaydi da'vat. Bu sizga bir vosita xolos. Bu bir zinapoya xolos. Odamlarga mana shuni gapirasizda endi odamlar shunda nima deydi? Ha, subhanalloh, yaratganning qudratini qaradi-yu. Ana shu paytdan siz foydalanib keyin aytish kerak bo'ladi. Ana shu yaratgan senga ana shunaqa qilib, yallo qilib yuraver deb qo'yib bermagan. O'sha yaratganni, o'sha Alloh taolo o'zi Qur'onda aytgan, ya'ni inson behudaga ketamanmi deb o'ylaydimi degan u. Shuncha narsani yaratsa-da Alloh taolo, shuncha narsani bersa-da, shuncha narsani unga ishlatib qo'ysa-da, endi behuda ketadimi? Ayahsabul insanu ayutraka suda degan. Ana shu zot sendan ibodat talab qilgan deysiz. Endi bunda ham keyin odamlar ikkiga bo'linib ketadi. Ibodat qilish kerak ekan deb keyin hamma boshqa tomonga qarab ibodat qilib ketadi. Keyin ana shu ibodatni siz yana to'g'rilash kerak bo'ladi. Nimaga qaratib? Faqat Allohga qarab to'g'rilash kerak. Tavhidul uluhiyat degan ana shu bo'ladi. Ana shu tavhidul uluhiyatga da'vat qilish uchun nimadan foydalanamiz? Tavhid
Rububiyetten faydalanamız biz. Adamlar ki osmonga qara, yerga qara degan gapdan faydalanamiz, shu bilan to'xtab qolmaymiz, yaratuvchi bor ekan deb. Bu yog'iga o'tish kerak keyin. Ana u yog'ini odamlarga iqror qildirish kerak. Ana shu tavhidul qasd deyiladi. Ya'ni inson maqsadi Allohga bo'lishi. Talabi va yana kimga bo'lishi faqat Allohga bo'lishi. Ammo rububiyet tavhidi, asmo sifat tavhidi va fe'l tavhidi, ya'ni bu ilm e'tiqod tavhidi, aksar ummatlar bu Allohga iqror bo'lgan. Ya'ni ilm e'tiqod tavhidi degani Allohni bilib qo'yishda shunchaki. Masalan, bizning odamlarimiz shu-ku. Alloh bor, farishta bor, jahannam bor, jannat bor, qiyomat bor, hamma narsa bor. Mana bu nima deyiladi? Tavhidul ilm va e'tiqod deyiladi-da. Shunchaki bilib qo'yadi. U bilan ish bitmaydi. Rububiyatni bilib qo'yish deyiladi. Aksar ummatlar ham Allohga bunga iqror bo'lishgan deyapti mana. Shuning uchun mana pastda aytadi shu mavzuda, yana hozir o'qishimiz kerak shuni. Musannif rahimahulloh aytayapti, aksar ummatlar mana shunga iqror bo'lgan dedi-yu. Yaxshi qildi shu aksar deb deyapti. Aksar deb cheklab. Chunki ba'zi ummatlarda shu kerak bo'lsa rububiyatga ham kofir bo'lganlar bor deyapti. Maminal umami man kafarat bihi degan nimaga qaytadi? Bi ar-rububiyya. Ya'ni hattoki rububiyatga kofir bo'lganlar ham bor. Ya'ni hattoki yaratuvchini hozirgacha ham borku yo'q deyotganlar. Yaratuvchini yo'q deyotganlar hozirgacha ham bor. Mana Alloh taolo aytayotgandek alam taro ilallazi hajja ibrohima fi robbi. Mana qarang. İbrahim'e Rabbisi doğrusu da hüccetleşken kişinin. Allah onge mülk birgeneden hareket gururlam koygeni de o. Ne degen? İbrahim beni Rabbim tırıldıradı, uldıradı dese, yani Allah rububiyetten eti yaptı İbrahim Aleyhisselam bana. O ne degen? Menem tırıldıraman, uldıraman degen. Bu adam demek hazır Allah'tı rububiyeti gelmiş olmayı yaptı de kere bu sana. Men kılaman o şahane de yaptı yani. Lekin aslında Allah Teala Kur'an'da etken ki buna kılaydıgenlerde hammesi bu mukabarat xolos, haqiqiy emas. Mukabarat degan ya'ni o'zini katta olib gapirgan xolos. Aslida haqiqiy emas, chunki o'zi ham biladi o'ldira olmasligini, tiriltira olmasligini. Hatto Firavn haqida ham shuning uchun vajahadu biha dedi. Ya'ni oyatlarni inkor qilishdi, lekin nima ichida wasayqonat ha anfusuhum. Ichlarida aniq o'zi ham shot turadi. Ya'ni o'zini iloh emasligini Firavn ham yaxshi bilardi. Wasayqonat ha anfusuhum zulman va uluva, faqat ular zolimlik qilib o'zini katta olib nima qildi? Shu rububiyatni inkor qildi. Demak, haqiqatda asli rububiyatni inkor qila olmaydi inson. Alloh chunki fitratni shuna qilib yaratgan, ya'ni. Xuddi shunday mana Firavn aytgan, "Va ma robbul alamin" degan. Bu ham kibr qilib aytgan. Nima u robbul alamin degan? Ya'ni xuddiki men tanimayman, nima men iqror emasman unga deganda, Firavn shuna qilgan. Robbul alamin deb hozir nimani inkor qilyapti Firavn? Rububiyatni, ya'ni rububiyatni inkor qilyapti. Mana xuddi shunday mana Firavn yana nima degan? Ana degan. Ana robbukum lala. O'shaman men degan. Eng oliy robbilaring men o'shaman degan. Bu yerda ham mukabaratda bir shunchaki kibr bilan aytilgan gap xolos, ya'ni. Va qala yana aytgan, "Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin g'ayri" deyman. Ey jamoat, men sizlarga o'zimdan boshqa ilohni bilmayman degan. Ya'ni bu kibr bilan bu ham. "Ya haman ibnili sarhan" ey Homon, menga bir bino qur degan. Sarh bino. Nima qilasan binoni desa, abi la'alli ablug'ul asbab, shoyat men yo'llarga yetay degan. Qanaqa yo'llar desa, asbab as-samovat, osmonlarda yo'llarga yetay, borib keyin Muso Allohni ko'rib kelay degan. Ya'ni mana hozir ishonmayapti-da, to'g'rimi? Mutlaq Allohning borligiga mutlaq ishonmayapti. Va inni la'zunuhu kaziba, men uni yolg'onchi deb o'ylayman degan. Bu ham yolg'on bo'lgan, buni ostida siyosat yotgan. Buni ostida siyosat yotgan. Katta siyosat, hozirgi zamonda shu siyosat qo'llaniladi. Avom xalqni haqiqat kelganda nima bilandir chalg'itish kerak. Ana shu uchun Firavn nima qilgan? Biladi u, shu Firavn unaqa ahmoq emas aslida. Biladi. Ana bir 20 metrlik mana piramidani qurgan bilan 100 metrlik baribir u ko'rib kela olmaydi hech narsani, yaxshi biladi. Lekin nega qurdirgan shuni ovora bo'lib? Endi odamlarga gap tarqatish kerak. Firavn katta bitta bino quryapti ekan. Shunda birdan avom xalq to'xtaydimi? Tushunmagan odam to'xtaqani, Firavn ko'rib kelar ehtimol deydi. Chunki nafsida nihoyatda buyuk olganda o'shani. Alloh taolo aytgan, "Fastaxofa qomahu fatou." Ular o'sha qavmini shunday yerga ursa, ingiltaylik qilib, itoat qilib ketdilar degan. Odamlar mana shunaqa xalq aldanadi. Hozirgi kunda qarang mana, hozir chiqib yangi tog'utga mana odamlar shunday aldanyaptiki, mana diniy markazlar qilish kerak, diniy ta'limlarga yo'l ochish kerak deyapti, aytayapti mana hozir. Mana shunaqa qilish kerak, buna qilish kerak desa, hamma og'zini suv oqib, endi mana bizga yengillik keldi deb qarab turibdi shu odamga. Bu nima bu? Bu yaxshi bir kallasi ishlaganida oldingiga qaraganda. Bu kallasi ishlaganidan bu oldingiga qaraganda. Bu nima qilmoqchi? Odamlarni nima bilandir chalg'itish kerak.
Nima bilan deb chaqirtmasa iloji yo'q, qo'zg'olon ko'tarilaveradi. Firavon ham mana shu siyosatni qo'llagan. Hozir Musa alayhisalomga yolg'on, yolg'on deyurgani bilan ish bitmaydi. Nimadir qilib ko'rsatish kerak yolg'onligini. Shuning uchun nima degan bino quramiz degan. Odamlar hamma yoqqa gap tarqaydi, qarab o'tiribdi. Firavon bino quryapti ekan. Ha, binoni qurdi ham, ustiga chiqdi. Yo'q ekan deb qaytib tushdi. Shu kallasi ishlamagan ergashib ketadi shunda. Ha, bu siz ajablanishingiz mumkin, shunda ergashib ketyapti, ketaveradi yo'q ekan desa. Hozir mana ana shu televizionadan kelgan, internetdan kelgan xabarga ergashib ketaveribdi-ku odam mana. Nima farqi bor buni? Binoni ustiga chiqib aytdi nima, internetga chiqib aytdi nima? Ergashib ketaveribdimi? Ana shu o'sha nizom, o'sha nizom degani. Vositalar yangilangan xolos. Vositalar yangilangan. O'sha nizom, o'sha nizom bo'lib ishlayapti ya'ni. Odamlarda shunaqa qilib aldagan bu kibr qilgan ya'ni. Borib chiqib tushib, oxiri keyin men mana ko'rib keldim, yo'q ekan degan odamlar ergashgani shunga ergashib ketgan mana. Fa'oqidli ya Haman degan. Oy Haman, menga loyga o't yoq degan, ya'ni pishig'ish yasa degan. Pishig'ishdan qaliga imoratdi. Faj'alli sarha va menga baland bir bino qilgin, la'alli attali ila ilayhi Musa. Borib men Musa ilohini ko'rib kelsam. Va inni la'dunuhu minal kadibin. Men uni yolg'onchilardan deb o'ylayman degan. Va thamma khilaf fi sha'ni fir'aun hal kana yuqirru bi robbis samawati wal ard va yaktumu zalik am la. Mana masalada o'zi haqiqatan ixtilof bor deyapti. Ya'ni Fir'aun haqiqatan robbis samawati wal ard Allohga ishonarmidi yoki yoshirarmidi shuni yoki yo'qmi? Alloh taolo Musa alayhisalomning so'zini keltirgan. Musa alayhisalom Fir'aunga qarab aytgan: "Laqad alimta, sen bilasan" degan. Qarang, Musa alayhisalom Fir'aunga aytayapti: "Laqad alimta, sen bilasan mana shu oyatlarni robbis samawati wal ard mo'jiza qilib tushirganligini" degan. Demak, bundan chiqyaptiki, yuqorida aytganimizdek, Firavun bilgan, faqat nima qilgan? Kibr qilgan dedi-yu, sen bilasan degan mana. Laqad alimta ya Firavun deyapti ya'ni. Bu oyatlarda tushirgan mo'jizatlarda tushirgan zot Alloh Rabbus samawati bo'lar. Lekin sen talashibsan xolos. Sen shubha keltiribsan degan. Va ba'zilar mana shuni Firavunni Firavun qavmini Firavunga aytgan so'zdan ham dalil qilgan, ya'ni Firavun ham o'zi iqror bo'lganligiga mana. Atadaru Musa va qomahu liyufsidu fil ardi va yadaraka va alihatak dedi-ku. Sen qo'yib qo'yasanmi Musa bilan qavmini degan. Odamlar Firavunga aytganda, siz ular yer yuzida buzg'unchilik qiladi va seni va seni olahangni tashab qo'yarmidi ular degan. Mana bu yerda ham demak olahangni deyapti-yu, Firavunning ham nimasi bo'lgan? Olahasi bo'lgan o'zachi. Ba'zi tafsir qilganki, bundan maqsad va yadaraka va ilohatak degan. Ya'ni senga ibodat qilishni qo'yib qo'ymaydilar deb tafsir qilgan ba'zilar. Ba'zilar esa buni seni olahangni qo'yib qo'ymaydilar deb tafsir qilgan. Ikkala tafsir ham bor ya'ni. Alloh alam deyapti. Ya'ni qisqasi, ana bu narsada aksar odam iqror. Firavn deyim kerak bo'lsa mana ixtilob bor. U ham zohirdan iqror bo'lgan. Alloh taolo shunday degan Qur'onda. Faqat kibr bilan nima qilgan u? Inkor qilgan bo'lgan. Mana to'xtasak bo'laveradi. Mavzu keyin davom etadi ya'ni inshaalloh.